Assalomu alaykum katta qo'rg'onliklar. Katta qo'rg'onga yangilikni bombasi bor. Videoni oxirigacha ko'ramiz. Bir dona like bosamiz. Sardor aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Siz bu Sardor akamiz mobilka do'konining rahbari, jentralari shunaqa nakleykalar yopishtirib, butun O'zbekiston bo'ylab sovg'a tarqataman deyaptilar. Aka, shartlari nima? Shartlar juda ham oson. Faqatgina bizning mobilka katta qo'rg'on profilimizga obuna bo'ladi va qayerga bormoqchiligingizni kommentariyaga yozib qoldirsa, eng ko'p kommentariya yig'ilgan qishloq, shahar yoki tumanlarga biz boramiz, xudo xohlasa. Bo'ldi gap. Nima deymiz o'g'illar? Kuchaysa ham o'zimiz tadbirkorlar kuchaysa bo'lsa o'zimiz xalqimizga bo'lsin bitta like bosamiz. O'z yashayotgan hududingizni kommentariya yozib qoldiring, xudo xohlasa Sardor akam bilanmi yo o'zim bilanmi eng kamida aka 2 millionlik sovg'a tarqatasiz har bir joyga. Har bir borgan joyimizga kamida 2 million, undan ziyodroq sovg'a berasiz. Beramiz, xudo xohlasa. Nima deymiz? Bitta like bosamiz, qarindoshlar, jo'natinglar, nasib bo'lsa sizni mahallangizga va sizni hududingizga Sardor aka ikkovimiz jentra bilan boramiz.